Bundan 3 oy avval 6 oylik bolani qabulimizga olib kelishdi. Bola qabulimizga olib kelganda atopik dermat tashxisi bilan 3 oydan beri davolanayotgan, qilinayotgan muolajalarda umuman samara ko'rilmayotgan edi. Atopik dermatdan tashqari bu bolada yana tez-tez xirillash xurujlari, yo'tallar kuzatilgan. Bola har 15-20 kunda tez-tez pnevmoniya tashxisi bilan statsionar yoki ambulator davo olib yurgan. O'tkazilgan hamma davolarga qaramay bolani umumiy holatida deyarli ijobiy dinamika bo'lmagan. Yuzidagi, quloq ortidagi atopik dermatitga xos diatezlar yo'qolmagan. Har 15-20 kunda yo'tal xurujlari qayta-qayta takrorlanib borgan. Tekshiruvlar xulosasiga ko'ra biz bolaga sigir suti oqsiliga allergiya tashxisini qo'ydik va darrov davolash muolajalarini o'tkazdik. Hozirgi vaqtga kelib xuddi shu bola butunlay sog'lom bo'lib ketdi. Atopik dermatitga xos diatezga xos toshmalar ham deyarli ko'rinmaydi. Boladagi yo'tallar, xirillashlar yo'q. Bola sog'lom, yaxshi katta bo'lmoqda. Yaxshi vazn qo'sha ham boshlagan, ishtahasi ochilgan. Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan bolalar o'rtasida eng ko'p uchraydigan sigir suti oqsiliga nisbatan allergiya haqida gaplashmoqchiman. Sigir suti oqsiliga nisbatan allergiya chaqaloqlarda va bolalarda kuzatiladigan eng ko'p ovqat allergiyalaridan biri hisoblanadi. Bu allergiya sut aralashmalari ichadigan bolalarda yoki onasi sut yoki sut mahsulotlari ichadigan bolalarda kuzatiladi. Sigir suti oqsiliga nisbatan kuzatiladigan allergiya sigir suti tarkibidagi kazein, alfa laktoglobulin, beta laktoglobulin kabi bir qator oqsillarga nisbatan kuzatiladi.